Assalomu alaykum hammaga, hormanglar, yaxshimisizlar? Aka bilan o'zinglar bitta ko'ringlar shu yerda. Короче, bitta shu yerda ko'rasizlar, история sini, tarixi nima bo'lyapti, qani qaranglar. Bu undan 1000 oldin, depozit. Undan oldin 1000 depozit qiluvdi, 8000 qildi, eshitdilar, hozir yana 1000dan boshlayaptilar. 15 minut o'tmadi, 1000ga уже yana 1000 ishlab qo'ydilar. 1063. Bu endi чисто разгон endi. Ma'lumotga e'tibor bermaymiz. Разгон, разгон deganda kiraveramiz. Full. То есть o'zinglar ko'ryapsizlar, bilim bo'lsa, любой joyda qizig'i yo'q, svetofor bo'ladimi, qanaqa bo'ladimi, уже hali 15 minut vaqt o'tmadi, mana o'zi svetofor tagida turibmiz, уже полностью yana 1000 dollar ishlab qo'yapti. История ni bitta ko'rsatsangiz, aka, История. hozir. Mana, o'zinglar ko'ryapsizlar. Mana 1000, mana. Сразу 1000 dollar depozit qilingan mana kecha kechqurun. Ha, Сразу narigindan снимать qilib turiblar yangi счёт ga. Уже mana. Mana уже 2000. Полностью aka bilan чистый результат, o'zinglar ko'ryapsizlar. Xudo xohlasa, inshaalloh, чётко чётко bomba yangiliklar bor, kutib qolinglar. Просто bong'latib yuboramiz.